Xitoy uyog'iga Xitoydan mol olib kelish eng arzon 8000 dollar bitta konteyner. O'zbekistondan qo'shni davlatlarga bizga olib chiqish eng qimmat 1000 dollar. 7000 dollar toza foyda qiladi. Siz Xitoyi narxida berib yuborsangiz ham 7000 dollar uje sizni klientingiz foydada. Ya'ni endi o'ylayapsizlar, Qozoq, Qirg'iz, Tojikistondan biz egallab oldik deb. Yo'q, hali egallamadik. Biz hammasiga borib aylanib yuraman men pastayanni. Deyarli magazinlarning rastalarini 20% ni ham egallamaganmiz. 80% haligacha Turkiyadan va Xitoydan keladi. Qimmat bo'lsa ham Turkiyani fikluchatil razvedkasini olishadi. Qimmat bo'lsa ham bizadan Xitoyni kiyim-kechagini olishadi. Nima uchun? Chunki biz kam sayohat qilamiz, qo'shni davlatlarimizga bormaymiz, borsak ham bir roga borib qaytib kelamiz.